Hozir bolaning terisi shaffof bo'lib, uning barcha mayda qon tomirlarigacha yaxshigina ko'rinadi. O'pka shakllanishda davom etadi va bola hali ham yo'ldoshdagi suyuqlik bilan nafas oladi. Endi chaqaloqning qo'llari tanasiga mutanosib, oyoqlari esa hali ham biroz kalta. Ko'pincha chaqaloq uxlasa-da, endi u ko'zlarini ishqalashi, esnashi va hatto ko'zlarini pirpiratishi ham mumkin. Deyarli ko'rinmasa-da, uning boshida sochlari, shuningdek kipriklar va qoshlar o'sishni boshlaydi. Kichkintoyingiz endi tovushlarni eshita oladi. Bolaning yuragi bir tekisda, bir daqiqada taxminan 150 marta uradi. Homilaning suyaklari mustahkamlanadi. Kichik qo'lchalari va oyoqchalari allaqachon to'liq shakllangan. Bolaning ko'zlari hali ham yopiq bo'lsa-da, u ko'z qovoqlari orqali yorug'lik darajasidagi o'zgarishlarni sezishi mumkin. Yog' qatlami shakllana boshlagani sababli bolaning terisi orqali ko'rinadigan tomirlar endi ancha kam ko'rinadi. Bolaning yuragi siznikidan 2 baravar tez uradi. 1 daqiqada 140-150 marta. Kichkintoyning ichaklarida mekoniy to'plana boshlaydi. Bu bola tug'ilganidan keyin boladan chiqadigan birinchi axlat. Kichkintoyingiz yo'ldoshdagi suyuqlikdan nafas olayotganda uning ko'kragi xuddi havodan nafas olayotgandek ritmik harakat qiladi. Eshitish organlari va nihoyat shakllanib bo'ldi va u tashqaridan kelayotgan tovushlarni ancha yaxshi eshitadi. Nervlar atrofidagi himoya qatlami, ya'ni miyelin ishlab chiqarila boshlanadi.